Ko'chada eshak arava ham led chiroq qo'ygan. Jigulida ham led chiroq. Mayli, davlat standartida zavoddan chiqqan bo'lsa, qarshi emas, uni qarshiligi boshqacha bo'ladi. Kechqurun endi uni ustiga farosatsizlar tumanga qarshiga qo'yib olishgan. Eng yorug'. Olti chiroqni yoqib yuradi kechasi. Hech kim buni nazorat qilmaydi. Nima deydi? Savol. Mana shu kechqurun Toshkentdan keldim. Endi astag'firulloh. Qaysi o'tkazib o'tgan? Uchinchi otryad, uchinchi. Tumanga qarshini ham yoqib yuradi. O'shanga led qo'yib olishgan, yoqib olgan, Ko'rinmaydi. Ko'rinmaydi. Kechqurun ikkitasiga ustma ust bordim, to'xtatib tushsam, baqirib keladi, "Ey, Hojibo'dovlar, to'xta." Bo'ldi, tushundim, Hojibot. Shuni bir qattiq nazorat qilmasanglar, ikki chiroyli jarima yozsa, qilish jarima qilsa bo'ladimi? Kunduzi ham bir mundoq to'xtatganda yoqdi chirog'ingizni, farasi. Har kun ikkita shunaqa Jigulini topasan. Tushunarli. Ishlaymiz bu ishni, kuchaytiramiz.